narsalar, sigirlar zo'rlardan kelib, puli arzonlardan. Tagilarda bo'lsin, biz tasda sotamiz, arzon qilib chiqaramiz. Buni sutga o'ralgan bomba kelib, bomba bo'ladigan mollardan keldi. Baraka toping. Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli Jasurus kanal obunasi, YouTube chorva ishqibozlari. Akalarim, opalarim, bugun sizlar uchun Farg'ona viloyati Quvvat tumani Quvaning. Xo'sh kelibsizlar. Hasan og'amiz xonadonlardan sotiladigan sigirlarni ko'rsatamiz. Toza shvets, rossiyskiy, Toshkent qiroli, qora shahzodalardan va pul yengil ro'zg'arbob xo'jalik bo'lsa sigirlar so'raganlarga pul yengil ena bolasi sigirlardan ko'rsatamiz. Bolasi buqa g'unajon hammasidan bor. Akalar, gaplarimda, so'zlarimda xato bo'lsa uzr, yo'qsa manzur kedi. Shunaqa like bos o'ringlar. Sizlardan pul menga bo'lmaydi, bizga ham bermaydi. Shunchaki mana shu videoni ko'proq yuzaga ko'rish uchun xolos. Yaxshilik tarqatgan, yaxshilik qilgan bilan barobardir. Biz sizlarga zo'rdan zo'r videolarni chiqaraman. Talashib, tortib, chiroyli videolar qilaman. Va kanallar yangilar bizni endi kuzatib turgan akalarim, opalarim. Ekranni shu past tarafida, shu pastda podpisasi yoki da o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor. O'shani bosib qo'ying. Shunda biz kirib borayotgan videolar sizlarga SMS tarzida borib turadi. Shunaqa sigirlar chiqqanini tez olib olasizlar. Assalomu alaykum, Hasan aka. Siz aka. Yaxshimisiz? Rahmat. Obunachilaringiz hammasiga salom. Xudo xolasa o'ta go'zal, toza, rossiyskiy shvets, savans shvetslaridan, bollari buqa hammas. Xullas sut yo'nalishida mollardan olib keldik. Mana sut yo'nalishida 25 tan tepasida sut beradigan ro'zg'or boblari, 10 ta 12 ta qonida bonusi bollari bilan chiroqli mashinalarni xudo xolasa ayollarda yurgizib ko'rsatib, tanijon sog'liklarga ham yo'q kafolatini beramiz. Zo'r qilib obunachilar laklab bosib ko'rsin. Xursandchilik bo'lsa, arzon-arzon qilib chiqaraveramiz. El masalan 30 million qo'yayotgan bo'lsa, 25 milliondan qilib chiqarib beraveramiz. Qo'l bepib, qo'l bo'shatishga bo'larkan. Qo'l bo'shatishga 4 million 5 milliondan chiroyli qilib ruskatini tashlab o'tkazib beraman. Foyda qilmasam sotaveramizmi? Xo'p, xolasa mana shuni bir-bir qilib necha qilib beraveramiz. Ey, baraka toping. Boshlardikmi? Go'zallari. Gap yo'q. Boshlardik qanaqa. Shvetdan boshlayveramiz, ha? Shvetdan boshlayveramiz. Mana shvetimizni 3-4 ta hoja akalar iltimos qilishdi endi. Kecha ham kelishdi, yo'q, shu dasturga qo'yib, nima qilib olay dedim. Ha, ko'rsatgan. Seroq. Oma xudo xolasa olgan odam baraka topa. Mana shu novoschamiz rosa birovga to'lib o'tyapti. O'zining ikkinchi tug'ishi. Ulgurgani telefon qilsin. Ha, ulgurgani telefon qilsin. Xudo xolasa bugun bomba bo'ladi. Mana shuni olib chiqib, bir oyoqlarda ko'rsatib beramiz. Olgan odam havasga mazza qiladigan narsalar. Mollar xudo xolasa bugun bombalar qo'yiladi. Tozalar. Ana, hurmatli akalar. Yurishlari bilan. Ikkinchi tug'ishga. Ha, shvet so'raganga. Mana, kattalaridan, bahaybatlaridan, gigantdan so'raganga aka. Mana. Qarang, u bo'ylari ham baland ekan. Hamma yo'q o'zi. Ikkinchi tug'ishga bo'yi necha chiqadi? Bo'yi 1.70 plus chiqsa kerak. 155 160 atrofida deylik bo'lsa. 155 bemalol chiqadi. 155 160 atrofida. Orqasidan Hasan og'amiz ham bo'yi ko'rinmayapti. Dahshat ekan. Qancha sutga beramiz? 25 taga olaversin kami. 25 taga. Hop. Bir marta so'ngra ikkinchi marta hamma uni yemayapti. Bir oyga to'lib endi o'tyapti. Bolani ham qarang. Oling o'g'lim. Buqacha. Buqacha. Bir oyga to'lib endi o'tyapti. Rosa toza tushgan bolasi ham. Enasi ham hamma yo'q joyida. Yedichisi yaxshi. Yerda ishni tani sog'ligiga bemalol kafolati bor. Yuvoshliklari ham yo'q zo'r. Kuragi nechta? Kuragi 6 dona. 6 dona zo'r. Nech pul deymiz Hasan aka? Bitta baqa yetalingchi. Agar qo'lingizdan kelsa bu baqvat mol ekan bu. Baqvat. Qarang, bittada yetalayapti. Zo'r. Qani, yurguncha bitta oyog'ini ko'raylik, keyin yana yeysan. Osh. Bu xora ekan bu. Osh. Ana, qani ketdi. O, tas. Mana akalar. Mana. Ana bo'ldi, bo'lasa turishini ko'rsataylik, bo'ldi. Bolasi yonida o'shingda. Tek turar. Ana. Bo'ldi. Ana. Hasan aka necha pul deymiz, sigiri zo'r ekan. Bo'ladigan qilib aytaveri. Qani? Buni narxi yo'q o'zi. Xo'p. Bangali. Aha. Hozir zo'r narsa. Xo'p. 40 so'm deyapman, bo'lari 40 so'm. Kelishtirasiz biz obunachilarga. O'zi menga qarang, 5 oyda bor-ku. Ha. 30 so'm yo'masa aytaverasiz, bir oyga endi to'layapman u janavor. Molni qarang, gazini qarang, uzunligini, bolani qarang. Bo'ldi, to'xtat. U turganda og'adan balangi bu. Zo'r. Hasan aka bitta kelishtiring.
Yo kelishini bu pulan kota pulda. Kota pulda. Bitta katta kelishiring. Bo'ldi 500 so'm. Tasha beraman. Bitta katta olam 500 so'm qayam. Mana. Vallohi katta bo'ldi. Narx aytaman. Toza narsada Jasurova. Bitta narx, bitta narx. Endi farqiga tushungan ketaveradi. Avvalo hurmatli obilar, bu narsa atilgan narx muhim emas. 1 so'm so'rang, 10 so'm so'rang, haqingiz bor. Telefonganda xafa bo'lish yo'q aka. Ishqovozlik uchun ham telefon qiladi, yuragi chizayotgan telefon qilaversan. Hop. Bolasi bu qancha? Hop. 35 a tepasida telefon qilsa nima deysiz? Yo'q, unaqadancha tushib ketadi Jasur aka. Bitta kelishini bo'lmasa? Hozir o'zi sportini ham aytayapman-ku. Molni narxi yo'qmi? Bitta kelishiring. Qani? Molni gap so'z yo'q, 1 so'm otib beraman. 1 million tashlab beraman. 39 so'mga vodiy bo'ylab dastlabki ishda qilib beraman. 38 ga bo'lsa nima deysiz? Mana mana 1 million. Siz o'lmasin 38.5 ga vodiy bo'ylab qilib beraman, gap so'z yo'q mana. 38 ga. Yo'q. Sizda mashina chiqaradi. Men kecha ham sotmaganman shu molni. Savdosi bor. Mana hozir shu hoja kelib ko'rib turibdi. Lekin dangani aytaman. Shun chiqari, el ko'rsin, olsin. Deb nima qilyapman Jasur aka? Bo'ldi 38.5 ga gap so'z yo'q. 38.5 kam bor savdo qilib olsin. Bor baraka. Birinchi videorolikimizda. Akalar telefon qilaversa bolani ham qaranglar, hali polvonlar. Shubda qizarmasalaringiz bor, shu qo'yib yuborsalaringiz, akalar bir yilda bori o'zi onasini qoplab oladi. Mana. Yurishni qaranglar. Polni qarang. 25 litr shubda bomba qilib, par sakkiz bor edi yonida. Xo'p, qarang. Baxsa qarasa beradi. Chempion sigirlar kerak bo'lsa, akalar sut beradi. Ya'ni sut yoshiga yaxshi sigirlar kerak bo'lsa, mana. Sigirlarni bomba qilib portlatadi yonida. Telefon qilaverasizlar, yaxshi sigir ekan mana. Eti boshi joyida. Toni ham chiroyli ekan-a buni. Toni ham chiroyli. Ha, sigir ham. O'zi ham yosh. Bo'ylari baland. 3-uchinchi bolasi. 2-uchinchi bolasi. Bola nima? Yosh bola ham. Bola rossiyski xonajin. O'zidan tushgan. Muhammad Yusuf, qalay? Yaxshimi, yoshmi? Bo'ldi, chiqavering. Bo'ldi. Ha. Ana, ha, karobkasini ko'rsatamiz. Ha, bo'yi 1.50 atrofida, plus minus. Bemalol. Ha. Shoxi kaladi, chiroylisi mana. Yali nima? Shoxi ishlangan, boshqa qilgan degan mana akalar. O'sha boricha. O'zini holati mana. Ha, gavdasini qarang, bo'yini qarang. Bo'yini ingichka, sut yonishiga sigirlar mana. Mana. Ha, sut yonishib. Sut yonishib sigirlar. Yaxshi. Idishlar, yelindor. Degani, qarasa, baxsa 25 litrgacha sut beradi. Endi mandaqa baxsa, qarasa bo'ldi. Nechtaga beramiz? Og'a. 24 tagacha olaversin. Qarasa bo'ldi. 24 tagacha? Ha, 25 tadan ham oshiq beradi. Qarasa, baxsa bo'ldi. Bola qonajincha, ola. Yurishlari bilan go'zallar. Bo'ldi, bo'ldi. Og'a necha pul deymiz? Endi mashina qilamiz, falon pistonli ish boryapman, yo'lida qilib aytib beraman ajoyib. Bo'ldi, bo'ldi. To'xtating, to'xtating. 32.5 so'm vodiy bo'ylab yetkazib beraman, dastakasi ichida qiling mana. Bugun bomba bo'lsin, lagdaysi to'ldirilsin, xursand bo'lsin. Bolalarni haqiqiy chempionning zo'llarini olib kelib mana qo'yapman. Xursand bo'lib olsa, men tashlab beraman. Bitta necha pul deymiz? Kelishiring. Yarim so'm vodiy bo'ylab deyapti. Kelishiring, qani? 38.5 yo'q. Qani kelishiringchi? Bitta. Jasurova o'zi kelishuv uchun joyda bo'lyapti-ku. 30 million atrofida telefon qilsin, savdo qilsin. Bo'lar, bo'lar qilib. 30 million atrofida savdo so'zidan. Savdo so'zidan. 30 million atrofida. Mol 34. Xo'p, baraka bo'ldi. Og'a, kami bor yana. Voy! Bo'ldi. Kami bor, haydi. Qaray molni, molni qaray. 31 million kami bor. Dastavgasi vodiy bo'lib, vodiydan tashqari oladigan akalarim, opalarim kelishtirib berib yuboriladi. Qarobkani qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Ana. Mana nasiskilar zo'llaridan, Jasur aka. Aha. Shtumsa. Aha. Ey, bale, bale. Qochasidan sut qaray. Ana. Molni qaray. Ha. Molni qaray. Mana haqiqiy zo'ridan. Olib keling o'g'lim, bolasi. Bolasini olib keling, Muhammad Yusuf, kaltaroqshi. Kaltaroqshi mana. Bola nima? Bola bu qancha? O'zinikimi aka? Ha, o'ziniki emas, emas. Turgan so'm bilan boryapti, o'zini radnoyi. Bola bu qancha? Necha kunlik, necha oylik? Bolasimi? Aha. Rosa hozir 2 oylikka borib qoldi. Tortishib olganda buni fermada ishlatishgan. Ha. Ha. Tortishgan, buni suti o'ta ko'p. Qochib turaveradi, naraq qolib. 30 ta suti bor. 25 taga olaversin. 30 ta dagazasi bilan beradigan suti bor. Mol o'zi sut yo'nalishida haqiqiy rossiyski tozasida. Bemalol nima qilinaveradi. Hozir chiroyli sigir ekan. Boshliklari hamma yo'g'i joyida.
Nechinchi bolasiz? 2-chi, 3-chi? 2-chi bolasi. 2-chi bola. 2-chi tug'ishi. Xo'p, bo'ylari 1.45 plus, akalar. Bemalol. 1.45 plus. Ha, turgandan o'zi odam bo'yi bilan solishtiraveringlar, hali yolg'on yashiq kerak emas. 1.45 plus, bitta tikka turinchi, bitta qo'yib yuboringchi, shohidan o'zi kalasidan tursin. Ana turganda. Bo'yining hisobini oling, mana bo'yining hisobini oling. Ingichka badan bilan solishtiring. Rossiyskiy sut mashiga sigir. Og'a. Hech bo'lmaymiz. Qochirmaymiz, yoramiz. Portlatamiz. Bo'ladi o'g'il aytib bo'ldi. Qanaqani? Dangalini. Buni pastlatmaysiz. Ko'ramiz. Mashlarda 38, 39 qo'yishyapti. 31 yarim vodiy bo'ylab dastakasi ichida qilib beraman. Shu. Dangal. Bitta narx aytaman. Nasr og'a. Qo'lib beringchi. Qo'lib beringchi. Avval so'raychi, ko'ringchi. Men aytilgan narx muhim emas. Biz so'rayveramiz, avvalo xalq tarafdanmiz. Bo'ldi. Xo'p. 29 ming atrofida tilmoq so'rama deysiz. Yo'q, zo'r bo'ladi. Shokolad. Telefon qilib so'rasa, juplov olsa, undan ham pasaytirib berasiz. Ikkita olani bitta olsa. 400 ta telefon qilsin bo'ladi. Pasiga yursin bo'lmasa. Savdosini qilib olsin. Ikkilanmay. Qani bor. Haydadi. Boring 30 ham bor. 30 ta sutga 30 million. Ey. Bugun bomba bo'ladi-ku, portlatar ekanmiz bugun. Dollari. Zo'r. Dollardan chiqyapti, og'a. Bugun haqiqiy sutlarni bomba qiladigan mollarni qo'ydi. Xalq, el, yurt foydalansin, mazza qilsin. Bolani ham qaring, bolani ham qaring. Bolani. Qo'qasda, bolasi qo'qasda. Polvonidan, ha? Yuring, yuring, og'ir siz yuring, tubay to'xtang, yuring. Ketdi, ketdi. Bo'ldi. Mana shuna ber o'g'lim. Sekin silab tusa, qo'qib olmayman oldi. Chiroyligini qaranglarmi? Go'zal. Ona ash katta mollarim bilan baravar sutni beraveradi. Bo'ldi o'g'lim. 24 litr, 25 litr sutni beradi. Xo'p. 20 litrli so'z isboti bilan sizga ko'rsatib beraman mana shuni. 20 taga? Ha. Yaxshi. 25 tagacha men hozir mana yemlarimni ham yo'g'imni ko'rsataman. Ashi baquda baqsa bor, javobini men beraman. Bola ham toza narsa tushgan. Uqacha bolasi. Necha tug'ishiga? Og'a, to'xtang. Muhandislik qo'llaring. Yugurib bormasin. Necha tug'ishiga? 3-chi bolasi. 3-chi bolasiga. Kuragi 6 ta, 8 ta. 6 ta. Butun ha? Yo'q. Qoldi qaring, hosilini qaring. Baki zo'r aka. Haqiqiy sut yo'nalishdi. Qo'ylar o'g'li. Qo'p kelo. Hoy, yuvosh mol ekan, yosh bola yuvosh ekan. Qayta. Og'a nech pul deymiz? Og'a nech pul deymiz? Bularini aytib qo'yaman. Bitta kelishtirib, kel. Kelishtirib, kelishtirib aytavering. Yaxshi bo'lsa, aslatmasiz, men bularni aytib qo'yaman. Qarang, 20 28,5 so'm vodiy bo'ladi, dastakasini beraman. 20 litr sut 1 litr qaymoqqa javobini beraman. Men qarasa baqsa bo'ldi, 24 tagacha javob. Buni qarang. Buni qarang. Gapim qoldi. Siz 25 ming atrofida aytsangiz, men tushirmasin demoqchi edim. Qop ketdi. Menda hamma so'z voradi. Duo qiladi. Bomba ko'payib ketadi. Duo qiladi. Duo qiladi. Yo, to'g'ri chiqdi. Arzon bo'lib ketadi. Bola ham qarang, bola ham konkret. Elani suti ham zo'r. 25 atrofida telefon qilaversan, og'a bir mashinaga so'radim. Kelishtirib beravering. 500 so'm tashlayman. Qo'lla bering. Bitta tashlayman, boshqa tashlamayman. Agar xo'p deydigan bo'lsangiz ham, yo'q desam, do desam ham ashi. Molimga borib ishonaman, mol bo'lay narsa. Vodiy bo'ylab 27,5 yetkizib beraman. Agar xo'p deydigan bo'lsa, mana olib xursand bo'lishsin, laklaringiz bo'lsin. Men xursand. Yo'q, gap pesin, yo'q. Yarim parom qilma, 27 kam bor savdosini qilib olsin. Yo'q, Jasur og'a. Savdosini qilib olsin. Mol 30 millionga arzon mashmol bilgan odamga. Hozir sog'aman, sutini ko'rasizki, ha deysiz. 27 million kami bor. Savdolasin, hali biz aytganlarim bo'lmadi. Bor 27. Ketdi. Olib kiravering, yana 27 kam bor. Savdosini qilib olaveringlar akalar. Nima deydi? 20 million so'rasizdan telefon qiling. 20 million pulingiz bor, telefon qilavering. Aytgan bilan so'ragani aybi yo'q. To'g'rimi aka? To'g'ri. Kelishtirib beraverasiz. Yo'qsa bo'ldi. Jasurbek, xudo xolasa, u mollar ko'pligi uchun vaqtdan chiqib yutaydi, deyapmiz. Mollarni yuvoshligini mana shu o'g'lim mana ko'rsatdi. Ayollar sog'ib ko'rsatadi. Mana paqillar ko'rib oling. Har bittasini sutini bittadan quyib ko'rsatiladi.
Bitta endi ayollar video qilmasin. Boshligiga hammayog'ini o'zim shunday hozir bir foto ko'rsatib beraman. Davom etkizib sog'ishadi. Biz bag'ini yetarab ko'rsatguncha bemor ko'rishim. Nima qilib olasiz? Shu yo'nalishini javobini beramiz. Bo'ldi gap yo'q. İdir. İdir. Hurmatli obunacha mana idishlarimiz bo'mbo'sh. İdirlayapti. Hozir Hasan og'am yoshligini ko'rsatadi. Boshqa sigir qo'shildiganiga hammasini ko'rsatganmiz bu yerda. U taraflardan hali sigir yo'q akalar mana. Ko'rasiz, sigir yo'q. Boshqa sut qo'shilmaydi. O'zinikini ko'rsatib boraveramiz. Bu birinchisi. Bu ikkinchisi mana. Bu üçüncüsü bana. Bu törüncüsü bana. Bu oldu ha? Bu oldu, bu oldu. Şimdi bunusu. Bir hale mi yedirmezsin? Kaç bir. Ben oraya yedireyim herhalde. Sen şu suya varmak ağırsın diyorum da. Yedir oğlum. Dur oğlum, yaşla yedirsin. Normalde obunaca soğalış payetten otup ket yaptı da. Ya şunu soğabı gene tezleştiriş için. Tezleştiriş için. Bu. Mallar hali soğalmayı kosayam. Bu mıydı? İstimal yoru varışı mümkün. Bu hazır ki payetan mahalli caddimle bu şapan bu miydi? Koç içeceğim sen ne olur? Bu be. Ha? Tort. Hazır mesela iki arasını bir katır kurt atalımız ha? İki onu bir katır kurt atıp yerim ama hani yuvaşlayayım ben görsem koyanın ayarlı soğup sütünün makul olarak koş bunu. Ha? Bana cahsır ama. Bana. Bu be. Bu çıkışını kaybı. Bu iki mana. Mana üç mana. Çıkıyoruz ne yaptı mana. Bu tör mana. Görüyorsun mu? Turalı içeri çıkıyor. Bu da bunu çıkışlar mana. Görüyorsun teşekkür mana. Şuna kararlar ya. Bu kadar. Zor aga. Mana şu tane orta sarı. Şimdi bağın devam etti zor ile. Biz ağdan başlayalımız. Haydi oğlum. Qop qorasiga so'raganga aka. Qop qorasi bolani ham qani. Kanchir etida, buqachasidan bolasi. Bollari buqacha. Xudo xolasa bugun boru. Mana qishadi. Jasur og'a el yurt mazza qiladigan mollarni olib kelgan. Bola qari. Bo'ylari 1.35 plus minus. Ha. Yuvoshligini Muhammadov ko'rsatyapti. Nechinchi tug'ishiga? 3-chi bolasi. 3-chi bolasiga. 3-chi bolasi. Bola buqa. Novoscha. Ha. Ana dasyor. Ey, Rıza. Sizde baba, mama suşa vereyim onu alıyorsa. İstolisi koyup koyayım. Ha, karaktır yani. Nasıl tutamaz? Moşnaçası koyup koyayım hadisi de. Ha, o var benim bana. Sekin sekin. Varayım, varayım, şu olayım. Ey, ana. Ana, tortayım mamasını. He, böyle böyle, ana. Ana, ne makinesini açmayın, latla basısın mı? Açmayın, cazı tok. Latla basısın. Bunu da yakıp koyayım. Kelin, bo'ldi bo'ldi kelin endi. Bo'ldi ana. Kelin baka. Qoching o'g'lim. Qoching ayog'ingizni zarar. Qoching. Qoching bo'ldi. Yo'q, qo'yib yuborgisi kelmayapti. Bo'ldi bo'ldi. Ana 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 mana o'yining. Hozir. Hozir yurgizamiz hozir buni. Bo'ldi. Bo'ldi bo'ldi. Hop, nechinchi bolasiga dedik? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Bola buqacha. Ha, bola buqacha 16-17 ta suti bor, 15 litr sutiga 1 litr qaymoqqa javobini beraveraman. Molni yuvoshlik, istolni olib qo'y. Hamma yo'g'iga javobini beraveraman. Bemalol. Kurak bosmaganmi? Yo'q. Bemalol ochib qochib tur o'g'lim. Qochib turing. Qochib tur. Ha? Hali jar. Ikkita to'pni oyog'ingni olib tur o'g'lim. Buni qani. Ha, tishlari yaqinlab turdi. 6 ta mana katta tish tur. Bo'ldi, bo'ldi, butun bo'ldi. Akalar, agar tishlarda qanaqadir pretenziya muammo bo'lsa, telefon qilsangiz, har bir tishkiri adolatli qilib ko'rsatilaveradi. Ko'rsatilaveradi. Tish cho'zilib ketmasin, mana o'zingiz nima qilyapsiz, lekin mollar yoshi aytib turibdi, jar. Bo'ldi. Zo'r. Mana men maqtanmayman. Bo'yi o'rta, lekin sut qaymoq degan odam olaveradi. Bitta ro'zg'orni bemalol qoplab o'tkazadi. Nech bo'laymiz og'a? Qopchi o'g'lim. Og'a. Beraveradi. Jasurbek. Qancha? Bozordan arzon qilib chiqaryapman. Xudo xolasa mana shu yo'lida qilib. Hech bo'l. Nima qilib berilaveradi. 23 so'm bersin ana. Vodiy bo'ylab dastlabkasini ham qilib bering. Nechta sutga? 17 ta suti bor. 15 taga olaversin. Mana shu go'daklar o'tirib soqsa, yurib qo'ysa qaytarilaveradi. Borib o'zim olib kelaman. Nech pul kami bor? 23 so'm vodiy bo'ylab qilib beraveraman. 20 so'm atrofida telefon qilsa savdo olasiz. Ha? Mayli, jinda bir 500 so'm tashlab ber, ha? 20 so'm atrofida. Ha. Yo, jasur og'a unda
Nima bo'lib ketadi? Tushuning. Bitta chiymasa. Laklaringizdan to'lib ketadi, keyin telefonga sig'may qoladi-da, xuddi. Aka, shu Hasan og'a qachon video chiqardi shu turishdan? Eshitdingizmi? Hasan og'a qachon video chiqarar ekan, biz mol olar ekan. Boring shu gap uchun 22 so'mga vodiy bo'ylar, bar baraka. Qoch tur o'g'lim, qoch tur. 22 million kami bor, akalar. Ha, ketdi. 22 million vodiy bo'ylar bemor qilib. Dastavga haqqi bor, 15 litr sutga. Bolasi bu qacha akalar. Qora sigir so'ragan, qop qora sigirlardan. Yasuroqa, qora qozodan zo'llari da, mashin. Hop. Tinirlar, yaqinlashini qarang. Ekkin shunaqishi. Bo'ldi qani. Et boshini qarang, mol. Zo'r ekan. Hamma yo'q joy. Bolasini olib ketdi. Korobkalisi ham zo'r, chiroyli. O'zi Ayta ayay sog'yat bo'shatga kiring. Qoch, qoch. Qoch, kel, kel turib. Dasturbek. Aha. Molda 16 ta 17 ta suti bor. Hop. 15 litr yo'li bo'ladi. 15 ta sutga. Bo'ylari 1.35 plus. Orqasi baland. Javob gelinlari yumshoq. Mana. Hola bo'ldi. Zo'rna. Hop, kallasini ko'rsating mana. Mol kallasi qani. Sifat qani, mol qadam. Akalar har kun shunaqa yemaydi mollar. To'ruz hammasi bular. Qaro yaxshi, shuning usti yaxshi olinadi albatta. Bitta tortdingchi, og'a? Bitta aqa tortdingchi. Kallasi ham yengil ekan, gidrali ekan, roli ham. Aqa baqa kelsa ketaverar ekan. Mol badani ham qani, mol qani. Chiroyli mol. Zo'r ekan mol. Mol degan odamga yo'lda arzon qilib chiqarib beraveraman Jasurbek. Mashina mollarni 26, 27 qo'yishyapti. Mayli, Xudoim bozorini bersin, hammani Allohim rizqini bersin. Lekin vodiy bo'ylab 21 yarim so'm dastavkasi ichida qilib chiqarib beraveraman. Nima dedingiz? Yo yana qisishyapti qo'llaringiz. Kelishtirasizmi? Mayli, siz nima desiz, shu mayli unchalik bo'lsa. 20 million. Hay, undacha yumurta. Dehqon o'zim maza qilsin, sut qaymoq uchun duo qilsin. 21 so'mga vodiy bo'ylab yetkazib beraman, gap so'zi. 20 yarim. 21 so'mga. 20 yarim. Xo'p deng. O'z gap. 20 yarim. Bo'ldi, bor bari. Savdo qilaveringlar. Bo'ldi. Akalar, bu aslida ana muhim savol. 20 yarim mana aytyapman. Ikkinchi sug'ishi, bola o'nachi bolasini aytaylik. 14 15 ta sutga. Ketdi. Sog' bo'lindimikan? Sog' bo'lindimi? Mollar bu o'ta kelaslari jasmoqa el yurt maza qiladigan hayvonlar. Yosh, ekin shuti qo'shi Jasurbek. Aha. Katta bas, o'rta mol, apalar. Endi qarang, mol badanni qarang, yaltirasini qarang. Mana yuvosh degan, mana. Ovot bolasi. Zo'r. Bolasi nima? Bolasi qo'nachi. Semiz aka. Qora shahzodaning gulidan. Aha. 18 ta suti bor. Hop. 15 litr tiniq qolaversin. Yuvoshligi mana shu yuvdi sog'averadi. Bemalol. Bo'ldi o'g'lim. Bo'ldi. Ishqab qo'ying yana. Bo'ldi. Bo'ylari 1.30 bilan 1.35 orasida akalar. Bemalol. Bola qo'nadincha. Joni sog'. Hamma yo'q zo'r. Nech pul emas og'a? Tashbas o'ma katta mol sut yog'ini beraman. Og'a nech pul emas? Tortoring, tortoring. Aqa, to'rimizga bormasiz hozir aqa. Qaytar. Puligami? Aha, qaytaring. 22 so'm. Vodiy bo'ylab yetkazib beraveramiz. Kelishtiring. Mashin mollar ham bozorda 24-25 so'm bo'lyapti Jasurbek o'zi. Zo'r, kelishtiring. Mana shu ashinchadan tashlatib beryapti, do'st. Siz sizga yarashmayapti, kelishtiring. Bo'ldi, 5-3 tashlab beraveraman. Mashinani 20 ga bering bo'lsa, narigi bilan farqi bor ekan. Juda arzon ketadi. Farqi bor ekan narigi bilan. Narigini mayli, buni tushirib bering. Yenini ham ko'ryapsizmi? Zo'r. Mayli, oyoq odam juplab olsin, mana qarang. 21 yarimga vodiy bo'ylab yetkazib ber yani. Olib keling bolasini o'g'lim. Bo'lardim og'a. Kelishtiring. Boring 21 so'mga bo'lsin. 20 yarim savdosidan qilsin bo'lmasa. Jasurbek, arzon ketyapti mollar jon do'st. 20 so'mga qattiq mollar berilyapti bozorda ham. Bu badanni qarang, molni sifatini qarang, yuvoshligini qarang. 18 ta suti bor, 15 taga libo olsin qaymoq sutiga. Ikkisini qaymoq bermasa gapiraversin mana. 20 million 500 ming so'm savdosini qilib olasan, ha? Xo'p, bo'ldi. Bo'ladimi? Hayda. Hayda o'g'lim, mol ketlarini ham qarayman, mol. Bo'ldi, bo'ldi. Hayda o'g'lim. Akalar, telefon qilaveringlar. Endi aytilgan narx avvalo muhim emas. Savdo qilaveringlar. Muhammad Yusuf nima qilsin? Laklar bo'lsin.
Agar laykni gum bo'lataveradi, sizlarga zo'r-zo'r chiqaveradi. Har galgida ham. Pul arzonlaridan chiqib-chiqib ketayotib borgan sari. Xudo xolasa. Zo'r. Marhaba, qalay bo'lyapti? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Yaxshimi akalar, opalar? Aha. Ashi Estondan ham bor. Bugun hamma yo'nalishdan bor. Ona Estondan Eston chasi. Katta demayman. Aha. 20 ta tana suti bor. 20 tadan o'tkazadi. O'tir bolasini. Qopcha bolasini. Bolasi bu qocha. Ochdim shu, ochdim shu. Mana endi. Buni qara. Bu dadil degan. Hali qorani o'rib boshqa degan aka, mana bitta dadil o'ynab turibdi bolalari. Akalar. Shur, shur. Bo'lari bir 30 atrofida pilismiz. Bo'ldi. Ammo tafalaq korobkali mol ekan. O'tib o'tib qopda. Korobkali mol ekan. 20 litr usti bor. O'zi tikyo. Maqtamayman. Katta kichik demayman. O'rta mol. O'zi tikyo 3-chi tug'ishi. 20 litr eng kam sutga 1 litrdan oshiq qaymoqqa javobini beraman. Qarasa baxsa bo'ldi. Molni qaray. Kemishga. Molni qaray. Qosinda qaray. Mana bu. Yerini o'zi bilan baravar pakini qarang. Shu qarang. Mana bola nechinchiga dedingiz? 4-ning. Bu uxlab olyapti mana. Shunga tushunma qilyapti. Qo'lma qo'l. Olma yo'q. Hech bilmaysiz og'a, bola ishda turursan. Og'a yaxshimi olis? Puliga endi Qani. Qani? Mana 20 litr sut, 1 litr don. Qani? Javobini beraman. Aha. Vodiy bo'ylab 21 yarim so'mga yetkazib beraman. Buni pastlatmang. Bitta nar. Yo'q, buni o'zi xaridori ham bor. Men lekin Eston so'rashganiga chiqarib qo'ydim mana. Nasib qo'shgani avvalambor Alloh xudo. Tushuning. Bitta nar. Aytgani so'ragani ayb yo'q, yana aytayapman. Mol sizga xolasiz sotasiz, xolamasiz, o'zi sog'ib ichaverasiz. Litri 1 milliondan shunga qana qo'li bering. Bor baraka aka, litri 1 milliondan. 20 tasiga 20 million. 20 tasiga 20 million. Bor baraka. Hurmatli obunasi 1 litr 1 million sigirlar mana. Bolasi kamiga bu qacha? Yosh Eston sigir so'raganga. Shu yo'nalishda. Mol bakini qarang, bakini. Bombachalar. Ha. Sina yangi ro'zg'or boplar. Aha. Pul arzonlaridanmi? Yana bonusligan. Bolasi bu qacha yana? Garantiya bonusligan yana. Oldiga o'ting, momasi oldiga o'ting. Dastur og'a, masalan, hali mana. Bosh katta deyishvoradi, keling. Aha. Mana. Ona qara. Mana tishlari. Bo'ldi. Butun tishlari. Aha. Ha, olib kel. Bolasini olib kel. Boshligini ushlab ber. Hayda bor. Bonusi bor Jasur og'a, aniq garantiyasi bilan. Bola bu qacha? O'zi o'rta kichkina mol. O'zg'or bor. 14 litr suti bor. 3 oyga to'lib o'tyapti, bo'g'oz teshirtirilgan. 3 oylik bo'g'oz yana. 100% javob. Bola nechinchisiga? Bola 3-chisi, qonidagi 4-chisi. Qonidagi 4-chisi. Qonidagi 4-chisi. Bo'ylar 1.25 filesimiz, akalar. Mana orqa tarafdan idishlardan qirib qilib ko'rsataman. 14 ta suti bor. Shu 10 taga beraveringi, yengil. Boring, 12 taga olsin. 10 taga bola bu qadaylik. 12 taga olsin, cho'chimang. Bemalol, 12 taga. Ha, 12 ta sutga ekan. Bolani ham qarang, o'zi 7 millioningga berasin deb so'raydigan bozorda. Nechi pul? Ha, demak boru. Mana jijilab qolsa, mana bekorga qolib ketadi. Xo'p. Qancha? O'shani hisobini olib ayting. Arzon qilib aytib qo'yay, tushirib olmang, ha, oma. Qana. 17 so'm vodiy bo'ylab yetkazib beraveraman. 17 million. 3 bosh mol oladi. 3 oyga to'lib o'tyapti. Teshirtirgan aniq bo'g'oz qochganligiga javob. Kelishtiring. Jasur og'a. Bitta kelishtiring. Bitta kelishtiring. Ha? Xayri bor-ku mana narsani. Aziz bo'lmasin, 500 so'm tashab qo'ydim. Xo'p, 16.5 million. Ichida dastavkasi bilan. Dastavkasi ichida. 16.5 million vodiy ular dastavkasi bor. 3 boshga so'raganga, yonida bola, qorinda bola. Yana bola, bolasi ham bu qachasiga polvonaga. Bu necha oylik bo'ldi bola? Bolasi necha oylik? 4-5 oylik bo'ldimi? 4.5 oylik bo'ldi. 4.5 oylik. Asror og'a, bu shvetimizniki. Mana suti qoldi. Sutini ko'rib oling mana. Qoldi. Bu bo'zak kattada, bu emib turgan. Ana shunchalik mashina sog'sang yetadi bir baqir dedim. Ana shu yetta matang suti bir sog'ishda 15 litr 15 litr sut beryapti. Bu 12. Endi mana olamizniki, rossiyskiyniki. Mana. Mana. Mana bundan ham suti bolasiga qoldi.
qolgani mana mana shu sog'ildi mana o'z sutlarini qattiq. Ko'ryapsizmi? Bu qani qayma mana. Ham yo'qiga javob. Qara baqi u qilsa bo'ldi. 25 ta yechib boradi. Zo'r qilsa bo'ldi ham. Endi bag'dilar sovib nima qilishursan? Mana ikkitani sutdagi ko'rsatib olay. Ha, bitta yidirasizmi bo'lsa? Ya bitta yidiring. Ikkisasini yidiring. Sog'ish o'radi. Yuvoshligini ko'rsataylik. Bo'ldi. Ana hurmatli obunachilar. 3-chi chiqqan ekan. Biroz o'tdi-da sog'ilishdan biroz. Ha, to'lib ketdi mol. Mana. Voy, mola joyo. Mana. O biri. O ikkinchisi. Masini emlatdi. Ha. O uchinchisi. Yasroqa mana. Bu to'rtinchisi. Masinasini sal chaynab qo'yib olasiz. Bo'ladi. Teshiklari zo'r. Yasroqa mazza qiladi mana. Aytayapman-ku. 30 ta yaqin suti bor mol. Endi bag'ir ayollar sog'im, hozir uning davomini ko'rsatsak, ayollar sog'ib sutini mana alohida turibdilar. Yana ko'rsatib berildi. O'lcha. O'lchani qarang. Tikyo nima yo bu nima? Endi bolani ham qarang, bolani ham zo'r yetib ketdi. Nechta stumishi? Bola xonasi shu ekan. Bola xonasi. Ikkinchi tug'ishiga. Ha, demak, so'qimga olib boradigan bo'lsa ham bo'laveradigan bo'lgan bola. Yettinchi tug'ishi. Xo'p. Bunisi bor, jasroqa. Xo'p. Aha. 3.5 oylik qoshka. Ha, bu qaysi eplarning shekli? Torting. 3.5 oylik qochgan. Bolani qarang. 4-5 oylik bo'lsa bola ham bo'lmasa. Bola hozir 4 oyga to'lib 40-inchida qo'yilgan. Qancha suti bor? Yutqanda 1 oyga bergan edim buni men. Mana qo'yib qochirdi. Aka pul kerak bo'ldi dedi, o'zim oldim buni. Qancha sutga berdingiz? 12 ta sutga olaversin. 10 ta. 10 ta olsin. Boring 10 ta yo'lsin. 10 ta deng, bitta yaxshi. 10 ta yo'lsin, bemalol. Bersa 10 ta zo'r. 10 ta yo'lsin. Xo'p. Bo'y 1.5 plus minus. Ha, demak mana so'qim bo'lib qoladi. Mana yaqinlashib boldirab qolsa, mana xudo chiroyli mukofoti bordi o'zi. Ha. Necha bo'lasiz? Og'a necha bo'ldi? Shuni xohlaysiz to'rt. To'rtinchisi ham xohlaysiz? Olib kel o'g'lim. Qancha? Ezyapsiz. Tuliganmi? Bo'ladigan qilib aytib qo'yaring, buni ham pastlatasizmi yana? Kelishtiring. Arzon qilib chiqaryapman hammasini. Kelishtiring. Tuliga jasur og'a? Ha. 17 so'm beraveradi. Maqtamayman, katta demayman, kichkina molim. Lekin arzi o'tadi. Bozorda mashina 19-20 ga innamay oladi, tezroq turib. Bo'g'ozliga javob beraman, mol bo'g'oz. Bitta videoda kelishtiring. 17 so'm yana kelishtirsam, bolasi yenasi yetib qo'yamiz qonida, o'zi 3 bosh bo'lsa, bonusli bo'lsa, sutni yana ashiga aytib qo'ysa, sutni bersa. Bitta boshda, bitta oxirida bo'lmay qani qani. Boring 500 so'm tashlab beraveraman bundan. Qancha? 16.5 ga vodiy bo'yiga yetkazib beraman, dastlabkalarini chiroyli qilib. 16 da sizchi? 16 buni tushib ketyapti, jasur og'a. 16 million. Zo'r. Egasi eshitibdi, foyda qilganim yo'q. Foyda bo'lmasa duo qilsin. Puliga mashina bo'shatib berib, 16.5 millionga dastlabkasi ichida vodiy bo'yiga yetkazib beraman. Ha, mana bo'lsin ham, jasur og'a 6-7 million deb qo'ygan. Buni qarang, bo'lsin. Hosilini qarang, so'skalarini qarang. Yuvoshligini qarang. Bu 16.5 million kami bor, savdo qilib olursan masalan. 2-chi tug'ish bo'ldi. Keyin 2-chi tug'ishga 10 ta sutga. Yana bo'g'oz kamiga. 16.5 million kami bor. Kami ko'p xudo xolada, kelishtirib beraveradi. Yaxshi savdo qilsiz, mol turishdimi birorta tushunadigan odamni olib kelib, ustiga yana savdo qilsiz, tushirib beraveradi. Oxiringizni yomon bomba bo'lyapti og'a. Aha. O'zi 30 so'mlik mol jasur og'a. Molni tarifini ham aytib beraveraman. Aha. Mol ikkinchi tumsa, Tashqipaloda haqiqiy rossiyskiy. Xo'p. Hozir ham 15 litr sut beryapti. Xo'p. Ko'cha, yosh narsa. Buni 25 millionga bir akaga berdim. Bolasini o'zi nobud qilib qo'ydi. Yangi tuqqan. Leboy bo'lsa-da emizga. Et bo'yicha ham endi uvol, zoti bor narsa. Aha. Et bo'yicha masalan ham yo'qqa tushadigan qilib beraveraman. Bitta bo'ziga qo'ssa enavol ham bo'lib qolaveradi. Qisir, hozirgisi
Yani rengi joyu kısa. Kaç süt veri yaptı? 15 litre süt veri yaptı. 15 litre ha? 15 litre çoğu. Sor. Ağa ne çöldeyemez onu? Su koy. Yak ki olsun. Su koy değil mi? Ha, su koy. Su koyduk mu ha? Yak ya kısa. Halesi et başı yasa, halesi süt yönelişi yasa, halesi zatıya alıp mal kuvasa. Kaçırır. Ağa adam kursan mısın? Hani barın ayet yapmadan hemen bekit kendim. 25 milyon yani ubu kılığı da abartı balasını öldürüp koydu. Ben uzun bozdurttun yanına bakıldım. Pülüge baş vadi böyle destekası içinde 19 son yetkisi bir oran. Nasıl oğa? Kemi var yani. Azı şunge bir de böze koysam. Bunu ayeti satamam. Yemiz adı azı lıbı bir de böze de. Körsatı veremem. Söz devamında maşin arsanı körsatıp iyidirip sütü geçe soğup veremem. Sütü geçe. Böze koysa yemiz uğradı. Boy, akada buruk kırık. Atrafda bir 35 piyiz, bir 40 atrafda. Az günlükte yuanda balası olsa 28 oldu. Kendi zaten. 19 milyon kem var, sadaka oğlu var abi. Telefon oğlu var abi. 19 son vadi böyle kem var, sadaka oğlu olsun. Bir emel o. Mal ispatını kare. Şurada yola sigirerken. Bir tiyem, tuğun yem diyor. Bir basıp geldi, indi mi? Bir emel o. Zor. Ben zaten ya o ziye ki ispatı ya oğlu olmasın diye. Sigir kılıp okusun diye hepsi değil mi? Bir de buzayı çarptırıp koşu varsayız. Bak olasa zor bulur. Cansur Bey, maşı olağımız sütü. Hani 30'da yetkizer diyelim ben maşının sütü. Sütüleyen kalın, bu yolu alın benim. Ben o sütüle bana ozu tutup da. Şimdi ozu, ulan bir başta boşatarız ki ingiden soğanı kursatarız bana. Valla. Bana benim ozu soğuşan var. Bu, şimdi etkiydi bilersin. Bana. Bu olan ikiydi bana. Haber soğanı ne için litre soğalamız az biz? Azı maşında bana da otya onu sırlı da okuyayım da ölçeyimiz. 10 litre alıyor yani sırlı. Sırlı ne alı çek yedi sırlı. Otya kur. Maşar orası iski olamız. Bir. Bana da sıra var. Başı 10 bitti. 10 bitti öyle asırlı. Ben o devam edeyim. Valla. 14'te sağlık. Şimdi o idişini göstereyim koyayım. O bolası yemedi de. Ben o. Çayına varmasındı. Ben de makul yaptım. Bana. Üstü türüp de. Yani o soğuna gel. Soğuk verirsiniz koy yani. Soğuk verir ama. Valla valla. Bolasıyız. Valla azanet yaptı. Akalarım, opalarım, idirici marasımları. Yani devam et hadi. O neyse? Nasıl mı hamalisi? Hamalisi kalı? Yaşı mı, yuvaşı mı? Üsmeyi de tepmeyi de. Ama siz joyu da. Kayıtını soğaz. Anladın mı? Çıkışlarını kursatın yere. Yuvaşı ile. Eğol kirakin soğuk uğradı bunu. Buyur oturur. Otay kira. Şurası? Hı. Bu ikide. Ha. Ben o ikide aldım kralı. O kralı. Hani şu çor yerine kattıklardan varsa o da zor. Bu kralı. Avazını kralı. Böyle böyle. Al diye bayrağı oğlum. Koştum. Nargin indireyim oğlum. Nargin geçiyorum oğlum. Hani? Nargin indireyim. Ha sizge adeni video kılamız ki bunu. İdir orayın. Bugandan keyin. Yo, bugandan keyin qilamiz. Paqir to'lgandan keyin bitta video qilamiz. Paqir to'ldiraman. Yo, nargin yedim. Paqir to'lgandan keyin. Bitta video qilamiz. Sosiyalar qani, mendi. Mana shu azodadan xudo xolasi uyatdirgan zo'r narsalar. Bu qani. Teshigini ko'rayapsizmi, mana u qani. Bu ikkita hafta. Mana ikkita hafta. Ey, qo'qitma, qo'qitma. O'zicha yurib ketdim, ayaqa. Mana jasur og'a. Bu ikkita asir. Oldini oldingizlar yo oldini yana qaytaraveringlar. Oldini, oldini. Oldi. Ketdimi? Mana. Zo'r. Mana. Xo'p, bunisi. Bunisi idirilyapti. Endi.
Yaxshilaringiz. Zo'riga o'tiryapsiz shu yerda. Ushlab ketsa olaveringiz. Men ikkita aslan. Aha. Men ikkita aslan. Ko'rasiz, qishlari zo'r. Ketdi sog'ilib. Ey, qo'yanlar bolasiga qolsin, o'g'iz. Aha. Bolasini chaynab u qilib qo'ymasin. Oma chiqishlarini ko'ryapsiz mana. Zo'r, zo'r. Mana qo'yan qolsin. Mana, o'sib chiqadi. Aytdim 15 litr, 16 litr sut beraveraman. Mol oma qaymoqdan, qora savdodan haqiqiy yog'dor. Mana, javob kelib berilaveradi. Xijolat yo'q. Endi narigilar yidirib bir boshla ko'rsatamiz. Xo'p. Buni ko'rsatdingiz. Mana, aytdim 24 tagacha beradi degan molimiz sutdi, mana shu ikkovi. Hozir so'z isboti bilan men o'lchab tashlab beraman sutini. Mana u 17-18 ta suti bor degani mana, mana uniki. Mana. Ha, ikkovi. Nargini o'zim quyib ko'rsatdim. Endi mana qarang, bir boshdan bismillahirrohmanirrohim. Mana u aminusta paqir. Nechta oladi, hoji aka? 25 ta. Yo, sirlikka o'lchab beraman bir yo'q. Yo'q, o'shanga qo'yavering. Buni qarang. Masha 24 litrligimiz ekan. Mana, ko'rdingizmi? Ha. Bir mahal ustdi. Narigini olib kelamiz. Mana. Mashani unga bo'shatsam bir yo'l o'lchov bo'ladi. Besh kunlik bo'ldi bu. Hali yana sut qo'shib sut yuradigan paytidami oldi? 10:30 bemalol chiqadi. Bo'ldi. Mana so'z isbot bilan hammasini chiroq qilib qo'yib beryapmiz. Avvataga sigirimiz yetirilyapti. Qora shahzodamiz 18 tali yil. 15 taga javobga. Bismillahirrahmanirrahim. Qurovdan hozir dedi. Nega ipi qattiq shekil yechamayapti? Ha? Ipni yechamayapti. Yechamayapti, hozir o'zi yechamayapti. Hoy, boshlaydi. Boshlaydi. Qo'y, uryapsan, sen mana tayda o'tirib qol. Hamma xamasi kayfiyati yo'q. Nimaga? Mahmud Yusuf qayasini savadi. Tashqaridan. Shuni ko'ryapsizmi? Mana ikki mana. Ovozini qarang mana. Sovolari bu. Bu uch mana. Ikki mana shu yerda. Mana ta qo'qiyam. Bu uchinchisi mana. Bu to'rtinchisi mana. Tishini ko'rsatganing borasi katta buqacha. Bonusi bu. 3 oylik bo'g'ozli.
14 ta 10 ta ham deydi dedingiz-ku. Hozir sog'ib davomini ko'rsatib olasiz. O'zi kichkinayu sutni beradi yo'qmi? Muhammad Yusuf. Hali. Zo'rmi? Yosh bola taga, kelib sog'yapsa. Bo'ldimi o'g'lim? Keman to'ldirib beraman sanga keyin. Instagramga qo'yamiz Muhammad Yusufni. Uy sog'orasi buni. O'zi kichkina tikuvchi sutni beradiganmi? Bu qara, mo'l qara. Mana. Ko'ryapsizmi? Qo'y, o'ta. Kelib qoldingmi o'g'lim? Qo'yamizmi? Qo'yamiz, idish qolmadi, idish olib kelsin. Mana to'g'ri. Mana olib kelay idish bir marta. Ko'ryapsizmi? Aytdim, sut ko'p bu, kichkina mol bo'yarim bu. Endi buni yidiramiz, ha? Mana akalar. Yidirib sog'iladi bu. Yaxshi aytgan sut yog'ni beramiz. Bir metr ag'dan paxir ushlab turib, qo'ysiga qo'qsam, sut qochib ketadi. Ayye, ko'ryapsiz mana shu go'day bola, mana hammasi ushlab yerlar, o'ynab yuribdi. Men tepadigan mol bo'lsa qo'ymayman. Yuvos. Bu ikkinchisi mana. Bu uchinchisi mana. Motorinchisi mana. Hurmatli yoblasar, oxiri chiqargan olamiz mana. Turibdi. Jicha urgach kerak ana bari. Kim qo'ysa? O'rganadi, lekin shu mana katta bo'zida ham emizyapti-ku. Yangi tuqqanni qo'shilma qilsa emiz o'rajasi bu. Mana shunaqa idirib sog'ilyapti. Libo bo'zik idirib. Ona u jijilar qo'shsangiz turaveradi. Bu katta bo'zigacha qitig'i kelyapti hozir. Bittasi. Bu ikkinchisi mana. Sosiyalarni qarang, ikkisini zo'rda. Men etiga qiziqib qosolga bergim kelmayapti, to'g'risi yaxshi mollar uchun. Kimdir o'zim sigirni o'zi kerak deganga so'radi. Sigir sigir qo'ysa ham toza qon. Toshkent tarafidan yaxshi olasizlar. Mana 3 turinchisi mana. Hammasi oldim, mana sotib kelar aka. Zo'r mana bu. Shunaqa qarang. Sog'sarim. Yo'q. Mana. Yelini ham qolmadi, ko'rdingizmi? Bunga mana shu yerda bo'zida qo'shib sigir qo'ysa bo'ladi. Nariga ham bo'ladimi? Buni ham 1 million 5 millionga bitta novoschani qo'shsa katta qilib, zo'r qilib nima qilib beradi. Bu uniki qaysi mana? Buniki mana jasurlar. Bu uniki. Aytdim, 12 ta sutga javobga berilaveradi. Qochganlik mana orqalarga yayilib qolgan. Ikkinchi tug'ish qonida uchinchisi. Sutlarni ham qarang. Hamma yo'q zo'r mollar. Jasur og'a, mana qoraniki. 15 taga, 16 ming ta suv 15 taga olinaveradi. Bolasiga ham tashlab berishibdi. Qora. Qora shahzodani. Mana estronlikka 1 litr qaymog'i bor degan. Jiqqillab turibdi, ko'rsizlar? Bu qani, bu sutni qani sarig'i, bu qani. Mo'r qani, mo'r, mo'r qani. Ko'ryapsizmi? Bu qaymoqni qani. Mana. Aytayapman, olgan odam mazza qilar, baraka topar, xudo xolasa. Mollarni hamma yo'qi joyida, zo'r. Sut yo'nalishida toza, hamma yo'qi zo'r. Mollarni yemish ichishini hamma yo'qini joyiga qo'yib qarasa, mollarni xudo xolasa xursand qiladi. Mana molimizni mana bolalar, bolasini ko'rdingiz, molni qani mana. Bitta jentra oldim deb o'radi. Xudo xolamda uyda tursam bitta jentra turgan deb bo'ladi, xudo xolasa. Endi bu yem yo'nalishini ham ko'rib qo'ying Jasur og'a. Mana bizda qachas qani o'g'lim? Mana shu oxirga bir qop kepiyat o'kaman. Bir qop kunjara. Mana yormani oling o'g'lim. Bir qop yorma bug'dek. Qo'lingizni olib turing o'g'lim. Bu yorma bug'dek bo'lak, ko'ryapsizmi? Mana. Hammasi 50 kelib qo'shiladi. Yorma bug'dek ichida uni bo'lagi hamma yo'qi bor o'zi. Mana shunda keyin paqirchasqani yem paqir olib.
Burada. Hatta. Mana. Mash paqirda bitta beraman. To'ldirib, hamda to'ldiring. Mashna qilib, ketaman bitta. Kechpayt bitta beraman. Mash kattadagi kichik bir xilda yildi. Silyos ustiga to'kib beraman. Ikki mahal qaralar. Abitiga quruq pichan o't berilar, prosot, beda o'tdan berilar. Atalalar berilar. Hamma yo'qda zo'r qilib qarasa mollar haqiqiy sutni men aytgan darajada beradigan mollar. Uyatkizmaydi. Hali sog'ligiga hamma yo'qiga javob. Telefon qilishaversin. Bemalol telefon qilib, laglarni to'ldirishaversin. Obunachilaringiz qancha xursand bo'lsa, ashinchalik men narxlarni tushirib tashlab beraveraman. Hurmatli obunachilar, bu yerda yana chiroyli ola sigir bor ekan. Hasan aga. Ha, nima qilyapsan abi? Bu ham sotiladimi? Bu bonus olsa eski molim uydagi bu. Buni bekitib qo'yganman bu. Nimaga obunachilarga berib yuboring buni ham? Ikkita tuqqan. Yaxshiroq. Xonadagi uchinchisi. Qochib turibdi. Yish biton. Xo'p. Buni endi bilmadim bir otaxonni olam bir o'tib qo'yamiz. Xo'p. Agar xursandchilik bo'lsa, bo'pti, video bo'lsa, sotib olaveraman. Xo'p. Necha oylik bo'ladi? 8.5 oylik, 8 oyga to'lib, 8.5 oylik, o'zi yelin qo'yishni boshladi mana. Qochib turolmadim, ushlama, bo'g'oz, yelin tashlashni boshladi. Bu enasi bo'ladi mana shu. Bu to'g'risi, mana oldingisini ham egizak tuqqan, hozir molisida mana shu ikkovini egizak tuqqan. Mana bo'zilar endi 1 yashga to'ladi. Ana shu chili bu sotuvga chiqqan yo'q edi. Qara endi ikkov tomonda bola bor. Ikkov tomon mana bola. Mana. Gördünüz? Bağda mı böyle? Bağda mı? Aşı türlü bunu çekiyor, sulp koyuyor. Bu, bana, bana. Başı rahatsız iskilerdi, bolası bulardı. Bunlar hem... Aşı türlü bunlar eskiler. Bak bu değil, nasıl oldu bunlar? Değil mi, değil mi oğlum? Gözü hali. Başta yendi, maşı tutsa yendi, bir yaşlarına tolardı. Başı iki onu, maşı ozu tutkan. Egize içi mal bu. Satıladı mı? Her yeri ikide tutkan. Ya puliga qiziqib qolsa o'pdim, ammo ajratdimmi? O'pdimiga qiziqib qolsa o'pdim beraman. Uchovi. Uchoviga. Telefon qilib chorasan bunga? Ha, telefon qilish o'rsin. Uchoviga o'pdim qiziqani. Narxini bonus qilamiz. Bo'ldi. Narxini bonus qilamiz. Uchoviga o'pdimiga qiziqib qolgan bo'lsa uchovini beraman. Mana mashinam hozir endi o'zi yana bir ushlab turib, bir ikki yashaq turib qo'yadigan bo'lsa, aytgan summaga yetadigan mollar bular.